Assalamu alaykum, hurmatli student tayyorlaydi kanali obunachilari va obuna bo'lmasdan bizni kuzatib borayotgan do'stlarimiz, sizlarga bugun ko'rsatadigan 300 ma'lumot shunda 300 ma bu fundament ko'rinishi ko'rib turganlaringda. Ya'ni o'lchamlari 18 40 12 40 o'lchamdagi 300 masni ko'rsatishga harakat qilamiz. 3G varianti fundamentini va devor eshik romlarini joylashuvi ko'rib turganlaringda mana shunday joylashgan. Orqa yon tomonlari, oldi tomonlari ko'rib turganlaringda hammasi chiroyli olib joylashtirilgan. Endi ajoyib 300 emas. Video davomida albatta kuzatib tursalaringizda hozir har bir xonalarni fundament razmerlarini, xonalar razmerlarini hammasini aytib o'tamiz do'stlar sizlarga. Qani emasam ketdik ko'rib turganlaringda. Tom qismi bilan aylanasi hammasi ko'rib turganlaringda. Bismillohi rohmanir rohim deb boshlaganimizda mana shunday uy chizmamiz ko'rib turganlaringda, ya'ni fundamentlarimiz 40 santimetrdan, aylanasi 40 santimetrdan. Mana bu yerda o'rtada перегородкасы bor 40 santimetrdan и bu yerda mana bu yerda har birda ko'rsatib o'tganmiz do'stlar, qayerda 40 santimetrligi va o'rtada перегородкаларымыз bor 30 santimetrda, mana 1 2 30 santimetr, 3 30 santimetr, 4 5 30 santimetrdan ko'rib turganlaringda. Hammomniki 30 santimetr, ichki dushovoydiki 20 santimetrdan, ya'ni gipsokardondan qilib kafel urib qo'ysangiz ham bo'ladi do'stlar. Bu yerda ham ikkita, ya'ni dushovoyimiz bor, u xonaniki, bu xonaniki. Bu yerda ham ikkita, ya'ni ko'rib tursalaring hozir o'zgarishini ko'rasizlar, mana qarab turinglar. Eshik romlar qo'yilgandan keyin mana bu yerda gipsokardon tortiladi, tagi fundament qo'yilishi shart emas, polni bitta qilasiz, chunki kalta 2 metrga 120 metrlik joy, 120 santimetrlik joy ko'rib turganlaringiz, polni bitta qilasizlarda ustidan o'rtadan bitta gipsokardon tortib kafel urib tashlasalaring bo'ladi. Ya'ni bu xonaga yotoqxonaga dushovoy, bu yotoqxonaga dushovoy qilib foydalansangiz bo'ladi do'stlar. Va o'rtada umumiy hammomimiz ham bor. Qani bismillohir rohmanir rohim deb ketadigan bo'lsa, kirishda koridorimiz, 2 metrga 520 metr uzunlikdagi koridor. Koridorimizda to'g'ri borganimizda o'ng tomonda bitta xona joylashgan, ya'ni 460 ga 350 o'lchamdagi bitta xonamiz joylashgan do'stlar. I chap tomondan xuddi shu razmerdagi, ya'ni 350 ga 460 o'lchamdagi xonamiz joylashgan. Koridorimizga kirganimizda katta, ya'ni 1 metr, ya'ni 10 metr 20 11 metr 20 santimetrlik koridorimiz joylashgan. Yeniga bu tomoni 1.60, bu tomoni 3.10 o'lchamdagi koridorimiz joylashgan. Ya'ni o'ng tomonda boshlaydigan bo'lsa, katta mehmonxonamiz bor. Ya'ni mehmonxonamizning o'lchami 6 metr 60 santimetrga 3 metr 60 santimetr o'lchamdagi katta mehmonxonamiz joylashgan. Ko'rib turganlaringda yonida xona, ya'ni yotoqxona. Yotoqxonamizning o'lchami 3.60 ga 4.70 o'lchamdagi katta bir yotoqxonamiz joylashgan. I plus ichida dushovoy kabinasi bor. Dushovoy kabinamiz, ya'ni 1.20 ga 90 santimetr o'lchamdagi dushovoy kabinasi bor, yengil yuvingani. I xonadan chiqqanimizda umumiy hammomimiz bor, ya'ni 2 metrga 180 o'lchamda umumiy hammom bor. Bu yoqda, ya'ni yuvinish uchun hojatxona joylashadi, kir moshina bemalol joylaydi. Bu yoqdan chiqqanimizda xohlasangiz bu tomonda eshik qo'yishingiz mumkin, xohlasangiz bu tomonda eshik qo'yishingiz mumkin. Biz hozir eshiklar joylashuvini ham ko'rsatib o'tamiz. Agar 300 masi yoqqan bo'lsa, bemalol Telegram kanalimizga, videoni tagida opisaniyada qoldirganmiz, Telegram kanalimizga o'tib 300 masdan olib foydalanishingiz mumkin do'stlar. Ya'ni chiqqanimizda, bu xonaga kirganimizda 4.60 ga 3.60 o'lchamdagi bitta xonamiz joylashgan. Uni ham plus xuddi bu yonda xonadagiga o'xshagan, ya'ni 90 ga 1.20 o'lchamda dushovoy kabinasi ham joylashgan do'stlar. Ko'rib turganlaringizda bu yonda xona bo'lsa, xona u esa 3.40 ga, ya'ni 4.60 o'lchamdagi yotoqxonamiz joylashgan. Yotoqxona, ya'ni bolalar xonasi joylashgan do'stlar. Xonadan o'tganimizda yonida 3.60 ga 4.60 o'lchamdagi ya'ni bitta yotoqxona bor, uni ham dushovoy kabinasi joylashgan, hamma sharoitlari bor. Ko'rib turganlaringizda, ya'ni dushovoy kabinasi 1 metrga 1.60 o'lchamdagi bitta dushovoy kabinasi joylashgan do'stlar. Bu yerdan chiqqanimizda mana bu yerda 1 metrga 1.60 dushovoy kabina bor, ya'ni bu 4.60 ga 3.60 o'lchamdagi yotoqxonani
Dushovi kabinasi buni hozir eshik romlar joylashuvini ko'rsatib o'tgandi. Mana shu yerda eshik romlar qaysi biriga qaysi joylashganini ko'rib o'tasiz do'stlar. Bu yoqqa o'tganimizda koridorimizni aytib o'tdik. Mana bu yerlarda ya'ni to'rtburchak shaklida chiroyli qilib shakl chiqarganmiz. Shakllarimiz ko'rganingizda 60 santimetr bu tomon 60 santimetr ichki qismi uzunligi ya'ni 240 bu tomonga 60 bu tomonga umumiy xonamiz esa 360 ga 460 bo'ladi. Plus 60 qo'shilganda bizga 520 o'rtasi ya'ni 520 ga 360 o'lchamdagi katta uzun xona qilib kelib chiqadi do'stlar. Ko'rib turganlaringizda tashqari o'lchamlari ya'ni bu tomonga o'lchamlarni qo'yib chiqmadim chunki ikkala tomonning o'lchamlari bir xil ko'rinishda o'lchangan do'stlar. Mana bu 2 metrlik o'zgargan. Endi eshik romlarini ko'rsatadigan bo'lsak, har bir eshik romlarini o'lchamlarini qo'yib qo'yganman. Mayda razmerlari kichkina ko'rinayotgan bo'lsa, do'stlar, bemalol описание Telegram kanalimiz bor, o'tib olib ko'rib foydalansangiz bo'ladi. Rasm ko'chirib olish degan postimizda shu 300 ming postda pastda rasm ko'chirib olish degan joyini shunda bossangiz, ya'ni bundan oldingi, bundan keyingi chiqayotgan har bir 300 mingimizni rasmlarini olib bemalol ko'chirib foydalansangiz ham bo'ladi do'stlar. Ya'ni ko'rganingizda koridorimiz o'lchami o'zgaradi. Ya'ni ko'rib turganlaringizda mana koridorimiz 522 metr bo'lganda yada gipsokartondan bo'linadi. Ya'ni oyoq kiyimlar yechib uyga sovuq kirmasligi uchun qish kunlari mayda gipsokartondan 10 santimetrdan bo'lib 2ga 2 qilib bo'lib oyoq kiyimlar yechib ya'ni kirib kirsangiz bo'ladi. Kirganingizda o'ng tomonda chap tomonda bittadan eshik bor. Eshiklar o'lchami hammasi standart ko'rganlaringizda 9lik qo'yiladi. Xonalarga hojatxona hammomlarga 8lik qo'yiladi. 7lik 6lik ham qo'yiladi. Mana ko'rinishda ko'rinadi. Mana 3 varianti ham yonida turibdi. Eshik romlar joylashuvi mana dushovi kabinalariki u xonaniki bunga bu xonaniki bunga agar ma'qul bo'lmasa joylarni almashtirishingiz mumkin yani bu xonani dushovini bu yoqqa xonani dushovini bu yoqqa qo'yishingiz ham mumkin ko'rib turganlaringizdek mana 3G varianti mana shunda qilingan ajoyib buyog'i sesma poyisk tortilgani xohlasangiz mana bu yerdan regl tortib yuborsangiz ham bo'ladi bunday qilib chiroyli olib turganlaringizda mana shunday chiroyli 300 masi ya'ni 3G varianti mana bu yerda yon tomonda mana shunday 3G varianti do'stlar. Bemalol Telegram kanalimizga o'tib 3G variantini va 2D variantlarini olib foydalansangiz ham bo'ladi do'stlar. Shunday ko'rinishda ajoyib 300 masi ya'ni bitta xona mana bu yerda oshxona qilsangiz ham kanalizatsiya tomonga yaqinroq bo'ladi. Ham ko'chadan kirib bemalol chiqishingiz oson bo'ladi. Tom qismi qo'ldan kelgancha tom qismini qildik. Chiroyli qilib ajoyib tom qismi chiqdi. Ko'rinishi yon tomonda ya'ni bu tomonga oyna qo'yganligim sababli ertan darvozaxona qo'yib bu tomondan ya'ni временka solib darvozaxona bilan bitta qilib tomini yopib borishingiz ham mumkin. Mana shunday ko'rinishda ajoyib uy chizmasi ya'ni 138-inchi uy chizmamiz do'stlar. O'tib bemalol ko'rib foydalansangiz ham bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha bizni kuzatishda davom etinglar.